Rahmat, katta rahmat. Yaxshi. Bugun aziz mehmonlarimiz, saylov oyog'iga xursandmisiz? Ha, bugun siz uchun hamma butun sozi suhbat siz uchun. Ro'zimboyjon. To'y to'yga o'xshasin, va'dangizga vafo bormi? Bor. Qani, Olimjon. Bitta chiroyli lazgini ayting. Chiqing. Qani. Saylov oyog'a. Mana siz uchun hozir Xorazmdan kuchli bir hofiz kelgan. Ismi Olimjon. Raqsida Ro'zimboyjon. Bo'lyapti. Anvarjon shu yerda. Anvarjon chiroyli o'zbekimmi? Haqiqiy oshini tayyorlayapti. Kelgan mehmonlar yana turib ketib qolishmasin. Hammalari oshni yeb, rahmatni aytib, eshikdan o'zimiz kuzatib qo'yamiz. Iltimoslardan yaxshi o'tiringlar. Yaxshi o'tiringlar, Endi oshni qizg'anmaymiz-ku, haligi davleniyasi borlar bor. Bir narsa bo'lib qolib, sababgor bo'lib qolmaylik yana, oqsoqol. Somsa kelish kerak edi, somsa ham vaqtida kelmayapti. Oliz ostimi nima? Yomon qorong'ishda adolat, yomon qorong'ishda. Shuncha voy tarvuzdan yotgan ekan. Ha, tarvuzam. Qorong'ish qilyapti, farqeskor. Davlenasi bo'lsa ham yeyveradi bir qaganda. Men qochdim. Men qochdim, oqsoqol. Ana u jodigar kelyapti, men qochdim. Men ketdim, oqsoqol. Ana u jodigarni ko'rsam, meni asabim o'ynaydi. Yo, u bugun unaqangi yozuvchilik ham yo'q. Bugun unaqangi jodigarlik ham, folbinlik ham yo'q. Bugun hamma kayfiyatni zo'r qiladigan tantanada ishtirokchi tamom. Bizda hamma narsa kutib bo'ladi-da. Ye, Madina bonu. Yaxshi keldingizmi? Nimalardir degandek bo'ldi. Yo'q. Nimalardir degandek bo'ldi. Yo'q. Qosham oqarmay qolishdan qo'rqaman, Xudoga shukr, rahmat. Manchi shunaqa kuchli emas, ana suvni teskari oqizib olaman. Bilaman. Shuchiga maylantirib bering. Madina bonu, bugun Saylovboy Jumag'ulovning 70 yoshlik yubileylari. Sizni mehmonga chaqirdik. Bugun faqat mehmon bo'lasiz. Shohidaxon. Qani. Ana adolat. Shohidaxon qizlari mana hozir. Tog'ara, mana shuni olib kelyapsiz mehmonlarga? Olib ketaman. Voy, bugun olib ketdim, Xudoga. Hey, Madina Folgun. Madina Folgun haqida ortiqcha gap qilmanglar, o'tirganlar bir narsani bilib qolmasin. Sizga aytdim, shuni chaqirmanglar. Men chaqirganim yo'q. Men sar gapirdingiz. Nima chaqirding? Nima chaqirding? Nimaga chaqirasan? O'zingga o'zing tilimga chaqirasan. Uylanmoqchi edim, shunga bitta qizni ozgina qilib berish kerak. Ha, o'shan uylanadigan bo'lsang, o'zing harakat qil. Bu yerga qarasan, nima qilishing kerak bo'ladi-mi? O'zing harakat qil. Bayram endi, oqsoqol. Iltimos, qarab turinglar, yana borib birovlarni boshqa millatga vakillarini birdan polini ochib rasvo qilib sharmanda qilmasin meni. Iltimos sizlardan. Xo'pmi? Ha, iltimos. Mana shu Shohida xonim mana tog'orani ko'p tarib kelib desam, qolganini olib ketaman deb ketdi. Buni qarangda. Ichib o'shagan. Ichib o'shagan. Sen ham somsa yemadim, qo'lingizga. Somsa keladi dedim.
Somsaq kela dedim-da. Somsaga pul berib qo'ydim-da, oqsoqol. Hayvatlar bo'lay, hayvatlar. Somsa ham yo'q. Mayli, mayli, nima bo'lsa ham-chi, nima bo'lsa ham kayfiyati zo'r qilgan. Bugun, bugun, bugun mana turli millat vakillari yig'ilgan. Xudoga shukr, lapay. Oqsoqol. Mana shu yubilarni o'zidan birikta tilaklari bordir, eshitaylik. Ha, shunday bor. Shunda shuning bergin, saylov bilan. Rahmat, shunchalik kelibsizlar. Meni odam deb qo'yar. Rahmat. Ha, buni yubileyni qilib beraman dedingiz, va'da berdingiz, va'dani ustidan chiqdik. Bu qoraqalpoqlik bo'lsa, qoraqalpoqqa ketadigan yo'l kirasiz. Nima qilamiz buni? Ha, uni gaplashamiz. Bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa kelinglar. Adolat, bu yoqqa kelinglar. Sayda boyaqa. Endi hozir yerda gap bo'lyapti mana. Mehmonlardan oldida hamma narsani ochiq-oydin bo'lgani yaxshi. Mana bu yerga qo'l qo'yasiz mana. Mayn. Qo'l qo'ying aka. Nimaga qo'l qo'yaman? Man bu shartnoma bu. Qanaqa? Qanaqa? Bu ikkalamizni, ya'ni bizni mana Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini bilan sizni o'rtamizda, ikkalamizni o'rtamizdagi shartnoma. Mana sizni biz sog'-salomat chaqirdik. Mana sog'-salomat keldingiz, mana tadbirlarni nishonlayapmiz. Siz qo'l qo'yasiz. Endi mana tadbir tugagandan keyin ixtiyor o'zingizda saylov bo'ladi. Qanday ketasiz, nima qilasiz? Bir narsa bo'lsa, o'zingiz o'zingizga javob berasiz. Mahalla emas. Qo'l qo'ying. Unda qo'l qo'ymayman. Abratiga qo'ymayman deb aytdim. Qo'ying, qo'ying. Abratiga. Oqsoqol, qog'oz urishgani bekor ko'rsatdingiz. Men buni joni kirdim, men buni. Ha, yo bu qog'ozni ko'rsa shunaqa sal odati bor sizning yoshligidan. Bo'ldim, rozimi? Takasbi mana. Bilsangiz bo'lardi. Oqsoqol, rasvo chiqdimi? Shu ruchka bilan qog'ozni menga berdi. Yo'q, sizga keyin, bugun bayram. Bermang oqsoqol, bermang bunga. Yo, bermaymiz. Mana saylov boyaqa tadbirlarni chiroyli qilib o'tkazamizu keyin siz bilan quchoqlashib xayrlashamiz. Ana sog' salomat bo'lasiz. Mavluda opa aytyapti. Ikkita mehmon bo'lsin deyapti Mavluda opa. Mana bu yerda yana bitta opa bor ekan. O'zingiz ko'ring, qaysi biriga to'xtasangiz biz aytamiz mehmon bo'lasiz. Ikkisini ham bir kunda boraman. Yo'q, yo'q, ikkisini bir kunda emas. Eson omon qaytaramiz deb va'da berganmiz. Ha, yo, yo. Hazır, hazır. O'ylab ko'ring, qayerda nima desangiz biz tayyormiz. Tamam. Tamam, mana rahmat. Endichi qani Qolmasbek? Mana to'g'ri. Qolmas, sen shu yerdamisan? Sen qaragan. Seni hamma kaltak yeydi. Hamma shu Qolmasbek kaltakni tegidan nima bo'ldi buni boshi deb turib, seni boshing bilan qiziqib qolyapti odamlar. Boshingni bus butunligi haqida to'rt qator she'r o'qib ber. Qani? Kerak bo'lsa shu oqsoqol. Qani, qani, qani bo'l tez bo'l. Esizdan chiqib qolsa to'xta turing. Bo'ldi, xo'p. Mana qo'yaman. Boshna qilmaydi. Ana. Boqqa kirsam maylimi? Gullar tersam maylimi? Bosh yaxshi. Shu akamni tabriklasam maylimi? Qarsanglar, qarsanglar. Avval. Mana, chani boshi chayqaldi deganlarni o'zini kallasi chayqaldi. Normalni bo'lsin mana. Mana Xudoga shukr, mana yaxshi. Shukr, yaxshi hammasi. Mana joyda ekan. Yaxshi, yaxshi. Mana bu akang bilan nima bironta bir hangomang bormi sanin bunday? Murod akang bilan? Yo, ikki savolim bor-da mana Murod akang. Kel yonimga qara. Men senga savol beray, birinchi o'tir mashka sam kel. Har doim savolni beraman deyman, esimdan chiqadi. Shu safar mana shu savolni senga beraman. Xo'p, xo'p, xo'p. To'xta. Shuncha odam oldida aytaman. Savol agar savolingizga javob topolmasam, men sizga 5000 beraman. Keyin men sizga savol beraman. Agar siz topolmasangiz, 50000 berasiz menga. Roziman. Roziman. Mana 5 chol. Buni jinnitingiz bo'ladi ekanlar sizlar. Ana arvali, qani. Joyda kallasi buni. Senga savolim qachon uylanasan, ukajonim? Shunga javob ber, mana savolimga. Bu savolni dadasiga berishing kerak. Bu savol javobini bilmayman. Mana 5000 olib qo'yaveray. Yaxshi, qoyil. Qani ukajonim, sani savolingni eshitamiz endi. Menda bir zo'r savol bordi. Ha. Nima toqqa 3 oyoqlab chiqib, 1 oyoqlab qaytishadi? Juda kuchli savol-da bu. 3 oyoqlab chiqadi, 1 oyoqlab tushadi, ha? Nima ekan shu sizga savol? Ha? Ya, ya, ya. Bu emas, ha? Yo'q. Hali sizga bir variantlar beraman, telefon o'qib ko'ring. Qo'shningizga telefon qiling, xotiningizga qiling, uydagilarga qilib so'rab ko'ring. Hozir birinchi mana shu Irhomjondan, Irhomjon. Lapay, nima bo'lishi mumkin? Siz ham endi bir yozuvchi odamsiz, ko'p narsani bilasiz. 3 oyoqlab chiqadi, 1 oyoqlab tushar ekan. Ikkita qog'oz bilan bitta ruchka chiqadi. Ey, gapirmadik sizga. Yaxshi gap. O'zi qaytib tushadi. Qog'oz qolmadi. Topolmadim, topolmadim. Topolmadim. Turvering. 50000. 50000 berishingiz. Mana, mana shu 50000 ol. Hey. Bo'pti, o'zing aytchi, mana 50000ni olding.
Nimani aytdi? Javobini? Menga savolingni javobini aytgin-da, uch oyoqlab chiqib ketdi, bir oyoqda tushadingmi? Ya, nimaga aytish kerak? Kim pul ishlikli bilan? O'zimni o'zim ham bilmayman. Nima, 5000 deb qo'y. Voy, kechirasiz. Sen bola, mana. Yana boshiga urding desan ham. Va boshidan boshqa joyi yo'qmi shu? Buni qarang, nima qilyapsiz? Men har doim kaltak. Men aytdim, bu bor dedim. Ana bu asbob anjomni yechib qo'ygan, ko'rganlar qo'rqib ketmasin dedim. Yo, men bundan qancha qottaman axir, meni aldingmi? Endi ruchka bilan qog'ozni ber. Qo'y e seni. Yosh uritdi, boshiga bir qattiq chaplab olsa o'ziga keladi. Mana, men aytaman, mana Madina aytdi deyman. Ha. Seni gapingga hech kim ikkita qila olmaydi. Madina ham mana yaxshi. Ajoyib do'stimiz, singlimiz, qadrdonimiz, baraka topsinlar iloyim. Xush ko'rdik, xush ko'rdik. Jonlar sog' bo'lsin mana. Adolat gap bor, adolat. Ali pul kadrga tushmaganmidi? Tushdi. Yarmini beraman, kesib tashlash kerak edi. Nima bo'lyapti bu yerda? Yo, yo, yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi. Nima yaxshi? Sen adolat, adolatsizlikka yo'l qo'yayotganga o'xshaysan-da. Hech, hech, hech. Ko'zlaring. Ha? Chetga olib, nima deb qildilar-da? Hammasi yaxshi. Oqsoqol qog'oz bilan ruchka kerak baribir. Sabr qilib turgin. Qancha miyanga yozib tur. Siz ham sezyapsiz. Miyanga yozib tur. Yanga yozib turgan, iltimos senda. Adolat. Ko'rmaydi deb o'ylamanglar, men hamma balani ko'raman. Shohida bonu, siz endi bugun mana kelganlarda hammasini izzat ikromini qilib choylarda, oshlarda anaqa qiling. Bilasanlar, Shohida opang bizga doim yaxshi-yaxshi yangi-yangi xabarlarni olib kelib berib turadi. Ha, buni xizmatlari alohida. Shu uchun bugun tog'orani quruq ot degan. To'ldirib olib ketadi. To'ldirib olib ketadi. Barakalla. Rahmat, rahmat. Shohida opa, o'z qarab turasiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ya, sen senga salom bo'lib qolding-da bugun. Va alaykum salom. Dugon ham kelib qoldi, gaplashib turibdi. Telefonni olib ketdim endi. Qana. Ey, ishchan dugonang, dugonang kelgan bo'lsa, bu yerda shuncha tadbir bo'lyapti. Va shuncha mehmon. Men u yoqqa yuguraman, mana bu bechora yana kaltak edi. Bittasi birdan bor, tashlanib qoldi mana. Sen yonimizda turgin dedim. Oqsoqol dardi bor ekan, dugonam eshitding, oqsoqol bir safar. Oqsoqol, do qarasam sizlarga havasim kelyapti. Bizani mahallada shuncha saylovlar bo'ldi, majlislar bo'ldi. Lekin shuncha oqsoqollar yurdi. Majlis saylovlardan keyin hech qaysini ko'rmadik. Endichi bu gapni hozir bunday qilib bizga aytsangiz, ertaga ortiqcha gap ko'payishi mumkin. Kim hozir bizga oqsoqol bilmaymiz. Xo'p, endi bu masala butunlay boshqa masala. Bugun shodlik, xursandchilik bir oqsoqolimiz biz ustozimiz bir yaxshi bir dramaturgimizni yubileylarini nishonlayapmiz. Tabriklaymiz. Sizlar mahallangizda oqsoqollar saylanib, agar ishlar joy-joyida o'lda shunday to'xtab qolgan bo'lsa, biz ularni harakatga keltiramiz. Keltirasizlarmi? Ha. Keltirasizlar. Xalq sayladilaringmi? Sayladik. Lekin oqsoqol tanimaymiz, ko'rmaganmiz, bilmaymiz. Bo'ldi, bu gap shu yerda qolsin. Biz ularni tanitamiz, biz ularni harakatga keltiramiz. Biz ular bilan birga mana shu mahallani tashvishi, pastu balandi hammasini birgalikda amalga oshiramiz. Nargis, qani osh nima bo'ldi? Adolat, adolat, adolat. Nima degandim? Nima degandim? Osh nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Nima bo'ldi? Anu jodugarni chaqirmaylar degandim. Kim? Mana Anvar oshpazmi? Anvar oshpazni tepasiga turib olib bir narsa qilyapti. U yerda o'tirdi-ku. Yo'q, mana kimni gapi? O'zim kirganim Madina, Madina. Men aytdim, osh ko'p narsa qo'shib olib. Bilmayman, qochib chiqdim deb. Aka, yana mazam bo'lmay qoladi. Sen mahalla, menchi to'rta bolam bor. Ey, mahina qilmading, ey. Ularga nima? Kiringlar. Qara, menga qara, sen iltimos, qozonga yaqin bormasin. Anvar bilan gaplashayotgan bo'lsa, gapini hozir eshitinglar-da, Anvarga ozgina dardini dasturxon qilsin. Qo'liga qarab turinglar, qozonga biror narsa sochib bormasin. Yuring, yuringlar. Adolat, yur, yur adolat. Bir iki minut, iki dakika vaqt beringlar, mana shu gapni o'rib oling. Yo'q, biz o'sha osish kerak-da.
Savolni qarayman. Ha nechta guruch bo'lardi bilmayman. 40 mingdan ko'pmi kammi? Yo'q, bugun. Ko'p bo'lsa kerak. Menimcha bilmadim. Mehmonlaringiz kutib qoldi. Mana yo, men doimani kishimni beliga tepasizlar. Mana deb o'tirib turing, joyingizda. Siz bilan yana keyin gaplashamiz. O'zimiz gap, o'sha gap. Ha, ochib bering, Madina qaray. Ha, Madina. Oqsoqol, kech qo'yishadi. Boshga. Akani o'zlari chaqirdilar telefon qilib. Madinaxon kelmasangiz bo'lmaydi, ko'rib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Yelkam og'ir bo'lib ketyapti deb. Men keldim, ko'rdim. Haqiqatan yelkalari og'ir. Odamlari bor. Endi dam solib tozalab olsam. To'g'ri aytyapti, to'g'ri aytyapti. Ishimni pachavasin. Madina to'g'ri aytyapti. Yelkasi og'irligining sababi sochiga qolib ketgan ekan. Olib qo'ydim shuni hozir. Boshlandi, osh suzyapti hozir. Chiroyli chiqyapti. Bugun osh yeymiz, bugun bayram. Mana Madinaxon, nima bo'lsa ham sizlardan iltimos. Mayli, hammanga rahmat. Shunday borib o'tirib osh yeb, bugun shodligimizga sherik bo'ling. Saylov bo'ladi, xafa bo'lyapti hammanglar. Yo'q, endi mana hozir hammamiz mana men buni yo'qotib qidirib kelgan joyimda siz ham yo'qyapsiz. Qachon kelsiz mana? Ey, ko'zimni shamg'alat qilib kelganiga hayron qoldim men. Lekin bir shekliniz bor siz, qoyilman. Mana ham dam solib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Solib qo'yaman, solib qo'yaman. Bugun emas, bugun emas. Shunaqa deb nima qilamiz? Alloh bergan dard. Alloh shunaqa dard beribdi-da menga, nima deysiz? Odamlarni ko'rmasam kasal bo'lib qolaman, oqsoqol. Buni ham tushuning-da. Bir kun bu odam menga ixlos qilib kelyapti. Madina opa, bugun odamlarni tezgarsiz oqizar ekan kuchingiz bor ekan deb. Ha endi qo'limdan kelgancha yordam beryapman. Nima qilishim kerak? Xotini ketib qolgan. Xotinini istib berdim men hozir. Xotini buni mol qilib qo'yibdi. Tili jag'ini bog'lab mol qilib qo'ydi. Xotinini adres qayerda ekan? Sen nima ishing bor adresiga? Madina opa, bugun odamlaringizdan boshladi. Qo'shimiz. Kamerangiz sal yo'qotdi. Yo, ishlamaydi bu, adolat buni. Qani yuringlar. Yuringlar. Qani? Ilohomin, oshimiz zo'r bo'lsin, kelgan mehmonlar maza qilib yeb, duo qilib ketsin, Anvarjon ham sog' bo'lsin, amin. Alloh akbar. Rahmat, adolat. Yuringlar, chiqar mehmonlardan xabar olinglar. Ammo o'tirib turing, men qaytaman. Shunchaki o'zim. Yana ketingmi, Ilhom? Yo'q, mana ruchkam ham, qog'ozim ham yo'q, shunchaki. Telefonga yozib olaylik, hech bo'lmasa. Mana telefoningni ochyapti-ku. O'chir uni. Yozib olding. O'chir. Ey, qo'yilman lekin. Buni yaxshi niyat bilan shodligimizga sherik bo'lasanmi deb men o'zim borib seni uyingdan chaqirib kelyapman-da. Sherikman. Sherik bo'lgan odam shunaqa qiladimi? Yozaman, qo'lim og'riyapti, boshim og'riyapti, bilmaysiz. Bashingiz qursin, uyatsiz. Sen bilan hal keyin. Ey, qo'y bu shartni, keyin uzrlik qo'y. Oqsoqol. Bir marta foydasi tegsin shuni. Nima qilsin? Osh tashib olsin. Ha, ana. Ana osh tashib yubor. Osbon, yedir. Mana keldim, mana tashiganim. Osh tashib. Osh tashiling. Osh, osh. Osh tashib. Bo'l, ne to'lmas. Shohi buyoqqa. Oqsoqol oshqa. Mana osh. Va qorin o'lgurlar ham ochib ketdi-yu. Bo'ldi, osh tayyor. Qizim. Oqsoqol charchamadingizmi? Yo'q. Zo'r o'tyapti lekin. Voy, hamma mazza qilib. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Juda ham zo'r bo'lyapti. Mana tanovorlarga ham, jarahchilarga chiroy. Bu qizingizmi bu kishi? Men qizimman, Mohiraxon qizim. Ha, qizim. Shunga bir yaxshi kuyov kerak. Kuyov? Ya, ala mahallada? Mahallada kuyov topadigan. A shunday chiroyli qiz. Qanaqa kiyov qizim, Mohiraxon, kiyov qanaqa bo'lish kerak? Ma'lumot demoqchiman.
oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Aha. Bo'yi mandan hech bo'lmaganda 2 qarich baland bo'lishi kerak. Aha, menga o'xshagan bo'lishi kerak ekanda. To'g'ri, rostgo'y menga o'xshagan bo'lishi kerak. Qizlarga qaramaydigan. Aha, aha. Uyim joyim deydigan. Aha. Ro'zg'or bor yigit. Ro'zg'or bor. Yana bitta bormi shunaqasidan? Qarang, qarang. Yaxshi niyat, yaxshi niyat, yaxshi niyat. Qarang, millat qanaqa bo'lishi kerak. Farqi yo'q. Ana. Ana. Millati agar farqi bo'lmasa, biz harakatni boshlaymiz. Tez harakatni mana. Nima qanaqa qilsam? Birdaniga ikkita topsam bo'ladimi? Toping. O'zlariga. O'zlariga. Mana qani bo'lsa hozir biz bu masalani hal qilamiz. Qani oshga. Oshga marhamat. Oshga, oshga. Oshga qani marhamat. Mehmonlarga qarab turasiz. Qani. Bismillah. Mohira. Buni, buni hammasi har xil ko'ryapsanmi? Bu nimaga? Nega bunaqa? Bu odam ajratyapti. Baribir yozaman. Ha, baribir yozaman. Qaralar. To'xtang. Mana, mana, mana. Haqiqatda har xil ekan. Har xil. Go'shi ham, guruchi ham har xil. Nima gap? Odamlar kutib qoldi-ku. Bo'ldi, oqsoqol, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nima qilyapsizlar? Tez-tez bor. Bu shart emas hamma. Bor, bor. Olib borasiz. Yetovba. Nima gap? Nima bo'lyapti o'zi? Go'shdan tunchaydi, sovuq qilasizlar. Tovba qildim. Tez-tez bo'linglar, qani topinglar, boshqa. Shoqilar, yordam beringlar. Assalomu alaykum, charchab. Obay, yaxshi. Shuncha hamma tabriklarni eshitib, yig'ilganlarga siz ham ikki og'iz gapingizni gapiring, oshingizni keyin yeyishinga turadi shu. Mayli, mayli, mayli. Qani? Aha, kameraga. Tumanat neda, tumanat. Yashnobod. Mana men Toshkentdaman. Toshkentdagi Yashnobod tumanidagi Yangi davr mahallasidaman. Ha, ana. Meni Qoraqalpog'istondan chaqirtdi. Men hayron qoldim. Men nega chaqirgan edim? Sebebi bu yerde, bu mahallada benim kuyumda virtual komediyamda oynayan aktörler yaşar eken. Aktörler. Namazını yazgan bunu yiğitler yazaydı eken. Çocuk bari oylasıp, so Qoraqalpog'dagi dramaturg şahraqtı boylaştı. Rahmet sizlerge, bu mahallanın ben dostluğuna şurada hayran kaldım. Türlü millet mafileri yazaydı. Şimdi. Kazak, Özbek, Turkan var işte. Tatar. Turkan ne iş var gene? Turkan var. Turkan var. Ana. Turk'un kuzurkuşu var bu adam dedi. Yine bir Qoraqalpog'im köp kaldı. Rahmet size dedim inşallah. Allah'ın izniyle. Sizden sonra. Bir de kuanşılım var. Yine bu mahallarda bir yakşı edip var eken. Ben mesela 7-70'e çıkan yok ben. Bu mahalle bir yarım yıl bunu beni eti şakredeyim de. Eti bezleydi ki. Bu rahmetsizdir ki. Rahmet, rahmet. Nam saksın şu eti şakran değil mi? Rahmet. 70'te yap çakıramız, 70'te yap çakıramız. Sağ olun İlahi. Rahmet hadi, biz korktum bulduk bu mahvede. Rahmet. Hoş soğuk olmasın, hoş soğuk olmasın.